Davlat ramzlarini yaratish ham Islom Karimov uchun yurakdagi jamiki mehrni qo'shib qilinishi kerak bo'lgan katta vazifa edi. O'sha paytda bu ish ustida ko'zga ko'ringan olimlar, madaniyat va san'at arboblari bosh qotirdilar. Islom Karimov ularga o'z g'oyalarini, tasavvuridagi eng nozik tavsiyalarini berdi. Hattoki ramzlardan biri bayroq bo'yicha o'z variantini taqdim etdi. U bir kechada oddiy bo'yoq yordamida eskiz yaratdi. Mana o'sha tinchlikni, halollikni, sadoqat va go'zallikni aks ettirgan ranglar uyg'unligi. O'zbekistonni eng chiroyli, eng nufuzli bayrog'i buni uzoqdan ko'zim o'tadigan bir nimadan masofada ko'rsam agar odamni albatta kayfiyati ham boshqa bo'ladi. Mana shu o'zbek bo'lgan odam kimki bo'lmasin, albatta o'zimizni merosimizdan, o'zimizni mana shu vatanimizdan eng chiroyli, eng muqaddas yerimizdan, zaminimizdan g'ururlanishga asos bor demoqchiman. Va mana shu millatlar tashkiloti binosiga kelayotgan shu bayroqni ko'rganda odamni ko'z yoshi chiqishi, men o'zimni qattiq odam deb hisoblayman, meni boshqalar ko'pchilik qattiq qo'l deydi, lekin shu paytda ko'z yoshi chiqishi men tabiiy deb hisoblayman. Oliy kengashda Islom Karimov muallifligidagi bayroq qabul qilindi va o'sha yillar davomida davlat gerbi va madhiyasi ham xalq vakillari tomonidan ma'qullandi.